Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar, hurmatli aziz zarafshonliklar. Mana hozirgina сырный палочка miz kirib keldi. Qashqadaryodan kirib keldi. Hali yarmini tushirishga успеть qildik, yarmini tushirolmadik. Kimga kerak bo'lsa, пожалуйста. Вообще ta'miga, sifatiga javob 100%. Narxiga kelsak, atiga 63 ming so'mdan, kilosi 63 ming. Magazinchi akalarimiz, sizlarga murojaat qilib qolamiz. Hali moshinada ham yarmi bor turibdi. Kimga kerak bo'lsa, 63 ming so'mdan murojaat qilib qolasizlar. Telefon nomerlarimizni aytib o'tamiz: 94 228 79 59. Mana, akalar, вообще javob 100%. Tan olaman, o'tgan safar unchalik sifatli anavi kelmovdi, Samarqanddan oluvdim. Bu safargi вообще bomba сырный палочка Qashqadaryodan kelgan. Qashqadaryoni qaymoqli, вообще качество li сырный палочка larimiz keldi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Layk bilan подписка tugmasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin, akalar.